Assalomu alaykum, akalar. Xudo xohlasa, navbatdagi tunuka qo'nishlarimizni o'z nihoyasiga yetkazdik. Bu obyektimiz Farg'ona viloyati, Toshloq tumani, Yuqori mahallada o'z nihoyasiga yetkazganmiz. Videoni oxirigacha kuzatinglar. Necha pulga bitdi, qanchadan qilib beryapmiz, tunuka fond narxlarini aytib o'taman. Xo'p, ko'rib turganlaringiz, do'stlar, mana ko'cha shapkasi 25,5 metrga, xo'p, 65 santimetr chiqqan ko'cha shapkasi, kiraverishi 8 metr 3,5 metr darvozaxonasi полный tunuka fon qilib bitkazib berdik. Xo'p, hozirgi kunda 1 kvadrat tunuka fonimizni 115 mingdan 130 ming so'mgacha barcha расход lar ichida qilib bermoqdamiz. Kimga mana shunday sifatli tunuka fon xizmatlari kerak bo'lsa, albatta ekranda nomerlar qoldiryapmiz, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, bu fasonimiz ham o'ta go'zal tarzda bitkazib berdik. Kosmoslari 1,5 million so'mdan qo'yib beryapmiz. Bu obyektimizga общий tunuka fon расход imiz 165 kvadrat tunuka ketdi. Uyni egasiga 20 million so'mga и bitta 1,5 million so'mga kosmos qo'yib berganmiz. Barcha расход lar ichida 20 million so'mga полный ko'cha shapkasi, darvozaxonasi, ichkari shapkalari bilan полный bitkazib berdi. Uyni egasi birorta narsaga ovoragarchilik qilmasdan полный bitkazib berganmiz. Ko'rib turganlaringdek, овальный karniz qilib, xudo xohlasa, скромный, oddiy, chiroyli qilib bitkazib berdik, do'stlar. Ichkari shapkalar 120ga 35, 30,5 metr ichkari shapkasi, ko'rib turganlaringdek, chiroyli qilib bitkazib berdik. Hali ham bizning kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsalaring, hoziroq obuna tugmachasini bosib qo'yinglar. Bundanda bir go'zal ishlarimizni ko'rib borasizlar. Bu ishimiz sizlarga yoqdimi, yoqmadimi, albatta fikrlaringni kommentariyada yozib qoldiringlar.